Tahririyatga Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumani Oqtepa qishlog'ida istiqomat qiladigan aholi nomidan murojaat bo'ldi. Unda qishloqda olib boradigan yo'l nosozligi, bolalar bog'chasi yo'qligi, umumta'lim maktabini qaytadan qurish bo'yicha davlat tomonidan mablag' ajratilgan bo'lsa-da, qurilishga yer yo'qligi ma'lum qilingan. Mazkur murojaatni o'rganish maqsadida tumandagi Oqtepa qishlog'ida bo'ldik. Darhaqiqat, oqtepaliklar o'z qishloqlariga kirib borguncha 2 kilometr masofani piyoda bosib o'tishga majbur ekan. Boisi qishloq markazigacha olib boradigan transport qatnovi yo'lga qo'yilmagan. Dastlab 41-umumta'lim maktabida bo'ldik. Maktab direktori Manzuraxon Qodirova 2021 yilda qurilishi rejalashtirilgan mazkur muassasaning qurilishi uchun yer maydoni yo'qligini tasdiqladi. 220 o'rinli maktabda bugungi kunda 391 nafar o'g'il-qiz ta'lim-tarbiya olmoqda. Maktabimiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining zamonaviy maktablarni tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga asosan dasturga tushgan. Bu yil 2021 yilda qurilishi rejalashtirilgan. Lekin maydon yo'qligi uchun bu qurilish to'xtab turibdi. Biz yer maydonini so'rab Uchko'prik tuman hokimiga murojaat qildik bir necha marotaba. Bizdan tashqari aholi murojaat qilgan. Ularning savollariga ham hali javob yetib kelgani yo'q. Shuningdek, mas'ullarning bildirishicha maktabda oshxona, faollar zali, hojatxona ham mavjud emas. Maktab o'qituvchilarining bizga xabar berishlariga qaraganda, bizni orqamizda turgan mana shu fon maktabni faollar zali vazifasini bajaradi. Aslini olib qaraganda esa bu yer shunchaki yo'lak va koridor hisoblanadi. Maktab hojatxonasi esa maktab binosidan tashqarida, mahallaning ichida joylashgan. Biz maktab direktori bilan suhbatlashgunga qadar maktab hovlisida qishloq faollari to'plandi. Rustamjon Inomjonovning fikricha, mahalla aholisining mas'ullardan yagona talabi qishloqqa zamonaviy maktab qurish. Qabulxonalarga ham hammasi uchrashdim. Hammasi yaxshi, nima qilishyapti? Nima yordam bo'lsa qilamiz deb hammalar tavsiya berishyapti. Endi xotim o'qishdaligi uchun mana kechroq 10 kun, 12 kungacha cho'zilib ketdi. Shu bilan shu narsa ham hal bo'lar. Keyin hokim aytishardi yoki viloyatga chiqaverik. Hozir meni ko'rib turib Sayrali bozor juda hazillagim yurmayapti. Chiqib uchrashing deysa uchrashardi. Bo'lmasa yo'q o'zlari hal qilishardi hozir. Guvohi bo'lganimiz o'quvchilar mahalla ichidagi sport maydoniga borish uchun ikkita yo'ldan foydalanadi. Birinchi yo'l aylanma yo'l bo'lib, maydonchaga yetib olish uchun o'quvchilar mahalla ichidagi ko'chalarni aylanib o'tishga majbur. Buning uchun o'quvchilar 15-20 daqiqa vaqt sarflaydi. Ikkinchi yo'l qisqa yo'l bo'lib, u maktab binosi orqasidagi ko'chada hali qurilishi boshlanmagan uyning yer maydonini bosib o'tish. Buning uchun o'quvchilar 5-10 daqiqa vaqt sarflaydi. Mahalla aholisining fikriga ko'ra, aynan mana shu maktabda tahsil oladigan maktab o'quvchilari jismoniy tarbiya darsini o'tish uchun maktab o'yingohidan emas, balki mahalla o'yingohidan foydalanadi. Ular esa ushbu o'yingohga borish uchun mana shunday yo'llarni bosib o'tishga majbur bo'ladi. Birovlarning uyini ichi. Ertaga uy solsa belgilardan biri o'tkazmaydi. Aylanib kelishimizga to'g'ri keladi. Bolalar, mana stadionni ko'rib turibsiz. Bundan hozir bizga eshitishim bo'yicha mana shu stadionda qurilish qilish mana shu yerda tavsiya qilib diktasi. Yangi maktab. Yangi maktabga shu yerda tavsiya qilibdi. Men aytdim, unaqa bo'lmaydi bu. Kichkinalik keyin ertaga yana kichkinalik qiladi. Bu hozirgi bo'lgani bilan qurilishni qilib qo'yganingiz bilan yana sport zal qayta qoladi. Sport bilan nimasi qayta qoladi? Bolalar nima bilan shug'ullanadi hozir mana oddiy. Hamma ham chiqadi, bizdan ham chiqsin-da sportchilar. Zamonaviy maktab bo'lsa biz o'shandan niyat qilyapmizki, sport zallari bo'ladi o'shani. Qishkisi, yozgisi bir yerda bo'ladi. Hammasi o'shandan foydalanadi. Bu yerda o'quvchilarni yechinib kiyinish uchun ham sharoit deyarli. Sharoit yo'q, hech qanday sharoit yo'q. Bayda mana ko'rib turibsiz. To'lka shu chiqib qishda bo'lsa ustvoshi bilan, yozda bo'lsa ham ustvoshi bilan shunday sport majbur. Endi fizkultura domlasi ham
oylik oladi. O'qitish kerak u ham, darsini o'tish kerak sohatiga. Biz masalaga oydinlik kiritish maqsadida tuman hokimligida bo'ldik. Tuman hokimi Akmaljon Mahmudaliyev, tegishli o'rinbosarlari, mas'ul tashkilot rahbarlari ishtirokida masalani muhokama etishni joiz topdi. Hokimning bildirishicha, qishloqdagi 41-chi maktabni investitsiya dasturiga kiritish bo'yicha taklifni hokimlikning o'zi bergan. Bitta narsa inobatga olinmagan, ya'ni maktab joyining kichikligi. Aholi yangi maktab qurilishi uchun qishloqdagi ekin maydonidan yer so'ramoqda. Biroq hokim buni o'zi xohlasa ham bera olmasligini bildirdi. Vaqt kelyapti, biz yurib shuning ichida mahallalarda yerni egasi bo'sh turgan yerini yoki o'zining uchastkasini kerak bo'lsa yoki bo'lmasa o'z tadbirkorlik joyini ham kerak bo'lsa vaqti kelsa masjidlarga ajratib berish kerak. O'sha yerda yonlarimda o'tgandan keyin hali xirmonda joyi bor. Ekin maydoni burchagidagi kimniki deb so'raganman, esingda bormi nomi? Muxtor aka. Muxtor akaniki deyishdi. Men aytdimki, endi men hokim sifatida borib turib, Muxtor aka yeringiz maktabga bering desam, u hali yerga hokimni bir nima deydi, boshqacha bosim bilan olyapti degan fikrga bormasin deb turib, xalqni o'zidan, aholini o'zidan o'shunda o'tirganimizda gaplashib, iltimos qildimki, Muxtor akaga tushuntiringlar. Shu hozir birinchi o'rinda sport zal masalasi ko'tarilgandi qo'shimcha hozir. Shu joyda rozi rizochilik bilan xalq uchun, mahalla uchun, hatto baribir hech narsa qilingan yo'q. To'g'rimi? Nimaga ishlatyapti o'sha? Chunki yerni masalasi juda ham og'ir. Tuman hokimi tomonidan mahallaning ichidagi sport maydonchasi, yer maydoni ham maktab qurilishi uchun taklif sifatida ko'rsatilgan. Biroq ushbu taklif mahalla ahliga ma'qul kelmayotganligi aytildi. Uchko'prik tumani hokimi, mas'ullar hamda murojaatchilar ishtirokida muhokama qilingan masala bo'yicha tuman hokimi tomonidan yakuniy taklif aytildi. Maktab binosi o'zining o'rnida 3 qavatli qilib quriladi. Mahalladagi sport maydonida esa yopiq sport zal va 2 futbol maydonchasi barpo etiladi. Tuman hokimida 57-42 sonli prezident qarori bo'yicha vakolat bizdan chiqib ketgan. Oldingidagi hokim xohlagan yeridagi falon sotik joyda falonchiga berilsin degan narsa umuman to'xtagan. Qurilishda aynasi qurilish tadbirkorlik yo'nalishida faqatgina Y ijro auksion orqali 2018 yil 1 avgustdan beri xuddi shu tartib e'lon qilingan. Xalqdan aholini so'rayotgan narsasiki, bog'dikini bizga beringlarda, zaxiraga olib turib, menga maktab uchun qurilishga ber. U xohlasam ham menda bu narsa bo'lmaydi. Men bu narsani o'zlari tushuntirdim. Ushbu masala Xalq ta'limi vazirligi bilan ham kelishilishi aytildi. Bu Oqtepa qishlog'idagi murojaatning asosiysi edi. Qishloqda o'tgan bir kunimizning qolgan taassurotlari, qishloq aholisini qiynab kelayotgan boshqa muammolar bo'yicha kun.uz alohida maqola tayyorlaydi.